Bugungi mavzumiz sizga anatomiyani qanchalik muhimligini ko'rsatib beradi. Demak, boshladik. Mavzumiz plevra. Plevra bu ko'krak qafasini ichidan qoplaydigan serros parda bo'lib, asosan ikki qismdan iborat bo'ladi. O'pkani ustidan qoplab turgan qismi bu plevra visceralis, visceral parda hisoblanadi. O'pkaga yopishib turadi. Ikkinchisi esa ko'krak qafasining ostida joylashgan, qovurg'alarning ostida joylashgan plevra parietalis hisoblanadi. Ularning orasida bo'shliq hosil bo'ladi ikkita pardani o'rtasida va bu bo'shliqni biz cavitas pleuralis deb ataymiz. Keyin bu bo'shliqning ichida o'rtacha 15 millilitrcha suyuqlik bo'ladi va bu suyuqlikning asosiy vazifasi o'pkani harakatini yaxshilaydi, nafas olganda, chiqarganda ko'krak qafasining manfiy bosimini saqlab turadi va o'pka tarangligini ta'minlaydi. Endi anatomik jihatdan ko'rib chiqamiz. Birinchisi plevra visceralis, visceral plevra. O'pkani ustidan yopishib turadi dedik. Hattoki biz gaplashgan o'ng o'pka 3 ta bo'lakdan, chap o'pka 2 ta bo'lakdan iborat degan edik. Ularni orasigacha kirib boradi va bu pardada og'riqni sezadigan notsiretseptorlar bo'lmaydi. Ikkinchisi esa plevra parietalis hisoblanadi, ya'ni parietal plevra. Ko'krak qafasining ostida joylashgan bo'lib, u og'riq sezuvchi notsiretseptorlarga ega hisoblanadi. Endi qismlar haqida gaplashamiz. Plevra parietalisning qismlari qovurg'alarga qarab turgan qismi pars castalis qismi hisoblanadi, diafragmaga qarab turgan qismi pars diafragmatica, mediastinumga qarab turgan qismi pars mediastinalis deb ataladi va yuqori qismi esa cupula plevra, ya'ni plevra gumbazi deb ataladi. Va shular asosida cho'ntaklar hosil bo'ladi va bu juda muhim ahamiyatga ega. Birinchi cho'ntagimiz recessus costa diaphragmaticus, ya'ni pars castalis hamda pars diaphragmaticuslarning birikishi natijasida cho'ntak hosil bo'ladi va bu eng pastki qismda joylashganligi uchun suyuqlik aynan shu sohada yig'iladi. Hozir negaligini gaplashamiz. Ikkinchi cho'ntagimiz bu recessus costa mediastinalis hisoblanadi. Ya'ni ko'ndalang kesimida ko'radigan bo'lsak, pars castalis hamda pars mediastinalis birikkan sohada, oldingi sohasida cho'ntak hosil bo'lyapti. Uchinchisi esa recessus phrenicomediastinalis. Bu diafragma hamda pars diafragmatik, ya'ni diafragma qismi va pars mediastinalis birikkan sohada hosil bo'layotgan cho'ntak hisoblanadi. Bularni tushunib olsak juda sodda. Endi gidrotorix qisman klinikaga kiramiz, chunki anatomiyani muhimligini gaplashmoqchi edik. Gidrotorix bu plevra bo'shlig'ida suv yig'ilishi hisoblanadi. Turli xil jarohatlar natijasida bo'lishi mumkin va bu o'pkani ustidan qoplangan visceral hamda tashqidan qoplangan plevra qavatining orasida suyuqlik yig'ilishi hisoblanadi. Asosan pastki qismda yig'iladi. Ikkinchisi esa pneumotorix. Bu plevra bo'shlig'ida havo yig'ilishi, asosan yuqorgi qismlarda to'planadi. Uchinchisi esa gematorix, ya'ni plevra bo'shlig'ida qon yig'ilishi. Misol uchun qattiq mush uradigan bo'lsa, qovurg'alar orasidagi qon tomirlari zararlanishi mumkin va ular qonash natijasida plevra bo'shlig'ida qon yig'iladi. Bularni nega gaplashdik? Funksiyada anatomik jihatdan muhim ahamiyatga ega. Biz pneumotorixda havo yig'iladi dedik. Havo asosan yuqorgi qismida yig'iladi. Funksiyasi biz liniya media clavicularisdan chiziq o'tkazamiz va ikkinchi qovurg'alar orasidan funksiya qilamiz. Va shu yerdan havoni chiqarib yuboramiz. Bu yerda yozma ko'rinishda. Ikkinchisi esa gidrotorix bilan gematorix, ya'ni plevra bo'shlig'ida suyuqlik yig'ilishi. Qanaqa qilinadi desa, funksiyasi liniya axillaris posteriorini xayoliy chiziq o'tkazamizda 7-8 qovurg'a orasini topib, u yerdan funksiya qilamiz. Funksiya qilib, u yerdagi suyuqlikni chiqarib yuboramiz. Endi membrana hamda bo'ylamlar haqida gaplashadigan bo'lsak, yuqorisida Simpson fassiyasi, fassiya Simpsoni joylashgan bo'lib, 6-7 umurtqalarning ko'ndalang o'simtalari hamda qovurg'a orasida joylashgan bo'ladi va keyingi bo'ylamlar esa aynan bir qismi plevraga kelib birikadi. Birinchisi bu ligamentum vertebroplevrali nomiga muvofiq umurtqadan plevraga tortilgan bo'ylam. Ikkinchisi ligamentum transversoplevral, ya'ni umurtqaning ko'ndalang bo'ylamlaridan
tortilyapti plevraga. Uchinchisi esa ligamentum costa plevrali, qovurg'adan tortilyapti. Buni rangini biroz boshqacha qilamiz. Qovurg'adan va plevra o'rtasida boylam hosil qilyapti. Endi proyeksiyalarni ko'rib chiqamiz, ya'ni chegaralari. Juda sodda. Mana yuqoridan fossa supraclavicularis minor hisoblanadi. Yuqoridan chegarasi yashil rangda ko'rsatilgan. Endi oldingi tarafdan qanaqa bo'ladi? Pastga tushib, artikulatsiya sternoclavicularis o'mrov to'sh bo'g'imidan pastga tushadi. Ikkinchi qovurg'alar to'shga birikkan sohasidan vertikal holatda 4-qovurg'agacha tushib keladi. Endi o'ng o'pka bu taraf o'ng, bu taraf chap. O'ng o'pka to'g'ri vertikal holatda pastga tushib boradi. Chap o'pka esa 4-qovurg'adan pastga tushganda chap tarafga buriladi, chunki bu yerda perikard qavati joylashgan bo'ladi va u ham keyin pastga yo'naladi. Va u orqa tarafdan pastgacha tushib borib, hatto 12-qovurg'agacha tushib kelib, undan ham pastga tushishi mumkin bo'ladi.